Oldingi safar to'g'risi rosa qiynalganman. Energiyamni shunaqa olgan. O'zim bilet sotganman. O'zim yugur, erim 2 kishi bo'lganmiz-da. Chunki organizator bizda Aziza bo'lgan, Aziza degan qiz bo'lgan va ko'p narsalarni turmush o'rtog'im bilan hal qilishgan. Bilet sotish bo'lsa meni zimmamda bo'lgan. Xullas biz 3 kishi juda ham qiynalganmiz. Keyin boshdan oxirigacha organizator Aziza bilan turmush o'rtog'im bo'lgan. O'shani ham aytib o'tib ketay. Boshqa organizatorlar qilgan degan gap ham chiqibdi. Xullas, bu safar hech narsaga boshimni qotirmayman. Umuman, lekin chotki bo'ladi. Sababi komanda bilan ishlayapmiz. Bilet sotishga alohida, dress kodga alohida, meni kiyimlarim, aksessuarlarim alohida, to'yxonani dekorlari alohida. Ishoninglar, prям idealniy bo'ldi-da. Adan yagacha ham idealniy har bitta inson. Biz o'ylayapmiz hozir har bitta insonga bittadan ofitsiant qo'yishni ham o'ylayapmiz.